Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda mazzali ajika tayyorlaymiz, ikra desa ham bo'ladi. Biz uchun kerakli bo'lgan masalliqlar hammasi ekranda yozilgan. Men hajmini ko'rsatib berdim, taxminan qanchadan bo'lishini. Asosan biz uchun kabachki kerak bo'ladi. Men tsukini ishlatdim, o'zbek tilida nima bo'lishini lekin bilmadim. Endi kabachkilarimizni tozalab olib, ichidagi urug'larni ham olib tashlaymiz. Keyin o'lchab olishimiz kerak bo'ladi. Hammasi bo'lib 2 kilo bo'lishi kerak. Tozalab olganimizdan keyin misorubkadan chiqarib olamiz. Misorubkadan piyoz bilan bolgarskini ham o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Mana kabachkimiz tayyor bo'ldi. Endi bu yerga qizil bolgarskini qo'shamiz. Kuk bolgarski ishlatsa ham bo'ladi. Sabzimizni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Piyoz, tomat pastasi. Oddiy pomidor ishlatsa ham bo'ladi, lekin tomat pastasida qandaydir yana mazaliroq bo'lib chiqadi. 1 stakan suv, 1 osh qoshiq shakar, 1 osh qoshiqdan to'laroq tuz solamiz. Yaxshilab aralashtirib olib, olovimizga qo'yib qo'yamiz. Boshida quyuqroq bo'ladi, hech ham xavotir olmanglar. Qaynagandan keyin salgina suyiladi. O'rta olovga qo'yib qo'yamiz. Juda baland olovga qo'yish kerak emas, shunda sachrab ketadi. Ko'katlarimizni yirik-yirik qilib to'g'rab olamiz. Chesnogimizni esa uni misorubkadan o'tkazib olamiz. Ajikamiz yoki shu ikramiz ham qaynash arafasiga keldi. Olovni past qilib, qaynagandan keyin vaqtini belgilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Taxminan 40-45 minut davomida pishadi. Men uchun tuzi sal kamroq tuyilgani uchun yana ozgina tuz qo'shib yubordim. Taxminan 40-45 minut o'tgandan keyin murch solamiz. O'simlik yog'i, chesnok, ko'kat. Xohishga qarab achchiq qalampirlar bo'ladi, quritilgani, o'shandan solishingiz mumkin. Men solmadim, yosh bolalar borligi uchun. 1 osh qoshiq uksus soldim, 9%lik uksusim. Solganimizdan keyin bularni yaxshilab aralashtirib olib, taxminan yana 1 minutcha qaynatib olamiz. Bu arada bankalarimizni sterilizovat qilib tayyorlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bankalarga solganimizda illiqroq bo'lish kerak banka, chunki sinib ketishi mumkin agar sovuq bo'lsa. Hammasini bankalarga bo'lishtirib olamiz. Menda hammasi bo'lib 3ta 1 litrlikda bo'ldi va yana ozginasi qoldi. Qopqoqlarni ustidan qaynagan suv quyib oldim. Endi bankalarimizni mahkam qilib yopib olamiz. Yop olganimizdan keyin hammasini ag'darib qo'yib, ustini adiol yoki issiq dasturxon bilan yopib qo'yamiz. Bankalarimiz to'liq sovigandan keyin ustini ochib, oddiy shkafda qishgacha bemalol saqlashimiz mumkin.